Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va bizni endigina kuzatib turgan chorva mol qo'yishqozlari va YouTube ishqozlari. Bugun 17 may, haftaning shanba kuni, biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidamiz. Akalar, bugun bizda sotiladigan shved, haqiqiy toza shved, немецкий shvedlarimiz bor. Xonajin va buqalari bor. И undan tashqari 2 oyga borib qolgan haqiqiy toza simmental buqachalarimiz ham bor mana. Bittasi gibrid, o'ta baquvvat. Hozir mana shular chiroyli qilib ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Video yoqsa, layk bosib, qo'llab-quvvatlab, tanish bilishlarga поделиться qilib qo'yasizlar degan umiddamiz. Mana. Bizda yangilar obuna bo'lishni unutmanglar. Xudo xohlasa, mana shunaqa arzon, o'ta sifatli videolardan chiqarib turishga harakat qilamiz. Bittadan laykda emaslar degan umiddamiz. Съёмка ni boshladik. Xo'p. Qani aka, bu yerda 5 ta. Ikkita unaji, uchta buqa ko'ryapman hozir. Bittasi shved ekan, ha, buqa, ha? Shunaqa, aka. Mana ikkitasi Xonajin, aka. Unajin, ha, bular, ha? Ano Xudo simmental. Simmental buqa. Mana o'zi gibrid deng. Ular 2 oyga yetib qoldi, aka. 2 oyga borgan. Shunaqa, aka. Qo'y, videoni boshida aytib qo'yay, narxini yopishtirib, o'ta qulay qilib, chiroyli qilib aytasiz. Tushib berishingiz shart emas. Yopishtirib, chiroyli qilib ayting, чтобы videoni ko'rgan odam, "Ye, gap yo'q, arzon ekan", desa. Hali katta narxda aytib, kelgan odamga tushib berib, unda hali ko'rgan odamga noto'g'ri bo'ladi-da. Undan yopishtirib ayting, tushib bermang. 100 ming, 200 ming tushib bering, lekin yopishtirib, chiroyli qilib ayting. Xo'p, mana, hurmatli obunachilar, sifat o'ta zo'r. Anavimiz mana haqiqiy toza немецкий simmentalga gibrid bo'lib ketgan shekilli u ham, kallasi oq. И mana ular haqiqiy toza немецкий shvedlar. Mana buqaga вообще ishqim ketdi. Uzunligiga e'tibor berasizlar, orqalari zo'r. Uzunligi o'ta uzun ana shuni. Gibridimiz ham undan qolishmaydi. Uzunligi, boshqasi zo'r. Orqalarini ko'rsatamiz, jonivorlar. Cho. Mana orqalari. Ay, jonivor. Mana. Ikkalasi buqa, aka. Ikkalasi ham buqaning. Sifati zo'r, xudo xohlasa. Aka, bilan narxi keladigan bo'lsa, aka. Hop. Bizda go'zallik bor, aka. Ha. Hop, gibriddan olib chiqmadi, hozir ko'rsatamiz ham. Hop, simmental ham bor. Simmental Xonajin. Xonajin ham bor, buqasi ham bor, shved buqa xonajin ham bor. Yangi tug'ilgani ham bor. Bor, gibrid ham bor, xonajini ham, buqasi ham bor, aka. Yo, videoni oxirigacha ko'ringlar. Зод ga so'raganlarga o'ta qulay, o'ta sifatli зод ga ham bitta buqa. Katta, Kallasi bor. katta yoshiga yetib qolgan. Ha, 10 oylik bo'ldi. 10 oylik bo'lgan. Uni ham ko'rsatib o'tamiz, uni ham narxini yopishtirib, chiroyli qilib aytamiz, xudo xohlasa. Ha, narxi nechi bo'lyapti? Hop, aka, go'zallik keladigan bo'lsa, bular bir haftadan 15 kunlikgacha bo'lib qoldi, aka. Mana ular. Ha, uchalasi. Hop. Bularni, aka, hop, 12,5 o'zim olib tushib beramiz, aka. 12,5 dan kam bor. Ha, kami bor, aka, o'tib beramiz. Ey, qo'y, uchalasini bitta ayting, bitta olganga nechi pul? Yopishtirib, chiroyli qilib ayting, tushib bermang. Yopishtirib ayting. Aka, uchalasi bir joy ketadigan bo'lsa, 12 dan qilib beramiz, aka. 12 milliondan. 12 milliondan qilib berasiz. Yo'li bor yana chapcha. Aka, 35 ga bera olamiz. Uchalasini 35 ga berib yuborasiz. Shunaqa, aka, 35 millionga bera olamiz. Xullas, 12 da olganga 500 ming o'tib berar ekansiz. 1 million o'tib beramiz, Ha, aka. 1 million o'tib 1 berar million ekan. o'tib beramiz. 11 million 700 shunaqadan to'g'ri keladi. Shunaqa keladi, aka. Xudo xohlasa, bundan kichik yangi tug'ilganlarimiz ham bor, ulardan arzon chiqadi, aka. Ha, 11 million 700 dan. Hop. Mana ularimiz nechi pul endi? Gibrid и mana simmental. Aka, simmentalga 17,5 million ozgina o'tib beramiz, aka. Qancha o'tib berasiz? Yopishtirib ayting. 17 millionga beramiz. Sababi, aka, ko'ryapsiz, o'zi yangi tug'ilganlar sotyapmiz, 14, 15 million sotyapmiz, aka. Shunaqa. Bu ikki oz semga o'shanga 17 million qilib beramiz, aka, bularni. 16 million 900 ga bo'ladimi, opa? Bo'ladi, aka. 16 million 900 Kelishsa, ko'rishsa, Kelishsa, ko'rishsa, yana yo'lida qilib, chiroyli qilib berasiz. Gibridga nechi pul aytamiz? Aka, gibridga 15 million kam bor. 15 million kam bor. Kami qancha? Kamini ham aytib keting. Aka, 5 million o'tib beramiz. 5 million o'tib beramiz. 14,5. Shunaqa, aka. 14,5 ga manasi 16 million 900 ming. 900 ming. Qayerga yana o'tib beramiz, aka, qo'ldan kelgan. Yana o'tib beriladi. Chiroyli qilib, yo'lida qilib. И bizda yana yangi tug'ilgan, и hozir зод ga so'raganlarga katta buqalarimiz ham bor. Kelishib qolishsa, ko'proq olishsa, доставка mastavka Qilib beramiz, aka. O'tkazsalar ham to'rtta buqa chiqadi, o'shandan доставка qilib berdi, aka. Доставка larni qilib berdik. Hop, aka, bizda yana yangi tug'ilgan gibridlar bor, aka. Kelishsa, misol uchun, qiziqsa, ko'rib Olishaveradi aka. Quruq qaytishmaydi. Короче, nima kerak bo'lsa bor. Shunaqa aka. Akalar, ukalar, gibrid xunajin buqa bor, yangi tug'ilgani. Gibrid semental bor, buqa xunajini bor, yangi tug'ilgani. Keyin mana bunaqa 2 oylik, 3 oyligi bor. Bor, shved. Shved bor, немецкий. Zotda so'raganlarga buqa bor. Shunaqa aka. Немецкий shvedga ham xunajin buqasi bor. Bor aka, tanlab olib ketish. Akalar, ukalar, kelaverasizlar, nima so'rasangiz xudo xohlasa bor. Yo'lida qilib, chiroyli qilib, kerak bo'lsa доставка larigacha qilib beriladi. Kelib ko'rsa, gibridlarimizdan, sementallarımızdan yana ko'rishadi. Ana, akalar, uzunligiga men o'zim ham besh ketdim. Haqiqatan uzun. Mana orqalari, boshqatdan ko'rsatib qo'yaman. Dahshat. Mana. Shvedlarimizdan. Shvedlar ham o'ta zo'r, xudo xohlasa. Sigir tagi qo'ysa bo'laveradi. Ha, sigir tagi turibdi hozir aka. Hozir sigir tagida turgan, yangi tuqqan sigir bo'lsa, olib borib qo'shib yuborsa, Shunaqa bo'laveradi aka. Biz ham yangi tuqqanga shu narsa qo'shib qo'yamiz aka. Yangi tug'ilganlarga qo'shib qo'ysangiz bo'laveradi. Ana nima qilamiz naslga? Olib chiqamizmi yo o'sha yerda ko'rsatamiz? O'sha yerda ko'rsatib O'sha yerda ko'rsatib qo'yaveramiz. O'zasi o'zimiz olganmiz, ma'qul kelsa beraveramiz aka. Kelishib beraveradi. Katta mana akalar. Olib olib o'zi aka. Mana mana yerda naslbop buqamiz bor. Shuni ham chiroyli qilib ko'rsatib o'tamiz mana. Mana. Hay jonivorlar. Ketdi mana. Darvoza ochiq ekanligi. Mana. Mana buqamiz. Akalar mana naslga. Haqiqiy yuztaliga. Привес ga qancha chiqadi yapon? 500 dan bo'lsa aka, 500 dan aka. 500 yo'q yo'q. Просто buni o'zini qaytardi aka, sabab bizga oshishga kerakli sotdi. Aha. O'zi semizida bo'lsa. Mana haqiqiy to'qol. Maza qilasiz. Hurmatli. Faqat silos bu yerga bermadi. Bu oshgan. Oshadi ham Allohga yuztaliga garantiya. Oshib turgan sabab mana yem ham bermaymiz, o'zimiz ham shu yerdasiz. Aha. Bak o'zini o'zi o'zini Ana. O'zida Cho'q, sezmaydimi? O'ynashar ekan jonivor. Mana orqalari. Barcha dahshat. Buni narxi nechi pul? Aka buni 37 million qilib bera olamiz aka. 37. Shunaqa aka. Kami bormi picha-picha? Kamaytirib beramiz. Sababi aka o'zimiz kiloga pul bersam bilyapsiz qancha qimmat ketishini. 60 mingdan olyapti. Sababi bu zot deganligi uchun aka ozibdi, o'zimiz ham shu yerda turibsiz. 37 ga vodiy bo'ylab доставка qilib berasizmi? Qilib beramiz vodiy bo'ylab aka. Ha, jonivor. Zo'r mana o'ynab turibdi. Alohida bo'ldi. 37 million vodiy bo'ylab доставка si bor. Ozmoz tushib ham beramiz aka. Ozmoz kami ham bor. Ozmoz tushib beramiz. Akalar, ukalar, 36 million 800 ming доставка sini ham mana qilib beraman deyaptilar. Haqiqiy ustalik qo'mponiga garantiya. Ha, shu o'zimiz fermada turib. O'zimizni firmada turibdi mana. Bizda faqat ishonchlilar bo'ladi. Mana. Qoniga javob, vaksinalar hammasi bo'lgan. Oshishiga ham ustalik garantiya. Oshmasa mana qaytarib olib kelaverasiz. Ayobxonga tan. Ana, ha jonivor. Buni olib borib bitta yuvintirib, chiroyli qilib, kralillarni qilib, vitaminlar qilib, bitta zagonga qo'yib yuborilsa, u sigirlar jonini oladigan buqa bo'ladi, xudo xohlasa. Menimcha, ya narxi yo'lida aytildi. Narxiga gap yo'q. Ha. 36 million 800 доставка si ham qilib beriladi. Ha, aka gibridlarimizni olib qo'ying, qanaqa bo'lishini ko'rishadi. Bu tarozga chiqqanmi bu? Aka chiqazmaydi-ku, hop. Xom taxmin chiqadi, indamay. 500 kilo chiqadi aka. 500 kilo kam emas. Mana. Chiqazsa yo'q olib qoladi aka. Hop, mana yerda bitta gibrid buqamiz ham bor. Hop, bular ko'rsatmadi aka, kelishsa, qolgan yoqqa ketishadi. Kelishsa ko'raveradi. Hop. Yangi tug'ilgan semental unachilar ko'rsatamizmi? Yana ota ma'qul kelsa, ertaga tushunmovchilik bo'ladi. Mana bu yerda Ana shvedlarimiz bor. Maza qilib. Bitta ko'rsataylik. Akalar, ukalar, kayfiyati zo'r. Xudo xohlasa olasizlar, maza qilib boqasizlar. Sigir tagiga qo'yib yuborilsa, вообще zo'r bo'ladi mana. Ha, jonim. Mana shu o'ta uzun ekan, ha, haqiqatdan. Mana mol, mollarimiz. Ha, mana ular tug'adigan odam. Yelinlari ham Tirsillayapti. Mana shu bugun tug'ib qolsa kerak nas. O'ta zo'r. E mana mana yerda ham bor. Mana shu ham tug'adi bugun erta. Yelinlar tirsillayapti. E mana yerda sementalga semental ham bor mana. Bizda bir hafta 10 kun qolganda olib kirib qo'yinglar. Zo'r. Mana mana yerda ham sementalimiz bor, Novotray. Bu yerda bor mana. E, bu mana gibridchi? Gibridga sotamiz, aka, qanday qilamiz? Ha, gibrid o'najim bu. 2 kun bo'ldi. Tug'ilganiga 2 kun bo'ldi, mana shu enasi. Shu enasi. Enasi mana mana shu. Narx nechi pul? Aka, 11,5 kamaytiramiz buni. 11,5 kamaytirib yo'lida qilib beriladi. Zo'r xudo xohlasa. Sementallarimiz aka, semental bor. Mana mana bu sementallar. Semental qaysini bolasi? Aka, o'zini bolasi. Yo'q, bu o'zini bolasi emas, boshqa edi. Aka, uni sotib yubordi o'zini bolasi. Cho'jim bor. Mana. Mana aka. Bunga ham 2 kun yo 3 kun bo'ldi, adashmayotgan. Bu nima bu? Unajimi bu? Xonajin bu aka. Unajin, ha? Mana bu ham xonajin o'ta katta aka, bir hafta bo'ldi. Ana oq quloq, oq tumshuq, haqiqiy yuztaligi so'raganlarga. Ha, jonivor. Chiroyli. Unimiz gibrid aka. Mana gibrid. Bu nima? U ham unajin. O'ta katta, bir hafta bo'ldi bunga. Bir hafta bo'ldi. Tug'ilgan vaqti katta tug'ilgan. I mana o shvedga sement, ha, bu qoldi. Sementalga shved aka. Sementalga shved. Hop. Bu narxi keladigan bo'lsa aka, gibridlarimiz 11,5. Sementalda 14,5 kami bor aka. 11,5, sementallar 14,5. Kamaytirib yo'lida qilib beriladi. Shvedimiz keladigan bo'lsa aka, 11,5 million kami bor aka. Shvedga 11,5 million kamaytirib yo'lida qilib beriladi. Sementalga gibrid bor aka. Sementalga shved gibrid. Shunaqa aka. Hop. Akalar, xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Fikrlaringni kommentariyada qoldirasizlar. Tanish bilishlarga поделиться qilib qo'yasizlar degan umiddamiz. Hop, bizniki Telegram kanalimiz bor. Mana shu videoni kommentariyasiga ссылка sini qo'yib qo'yaman. O'tib bemalol a'zo bo'lishlari mumkin. И u yerda dehqon akalarimizdan birinchi qo'l sotiladigan, eng arzon birinchi qo'l o'sha uyda xonadonlarda sotiladigan mana bunaqa zotli semental deysizmi, Golstein gibrid, xullas shved hammasidan bor sotishadi. Bemalol hali olib sotarga aldanmay dehqon akadan прямой olishlari mumkin. Bizda kanalimizda reklama бесплатно и kasalliklar haqida ham ma'lumotlar berib boriladi. O'tib bemalol obuna bo'lib, o'sha yerda qanaqa narsa qiziqtirsa bemalol yozishlari mumkin. Mana. O'ta zo'r. Telefon qilaverasizlar 99lik 200 05 60. To'raqo'rg'onda центр idan 1-2 kilometr bu yoqda. To'raqo'rg'on центр iga kelib telefon qilsangiz bo'ldi.